Samarqand viloyatidagi holat. Demak, bir manzil obod qilingan aholi uchun toza ichimlik suvi bor. Boshqasida esa ahvol biroz chatoq, abgor ahvolda. Aholi vakillari, ayollar amaldorlarga shikoyat qilaverib charchashgan. Endi ommaviy axborot vositalari orqali ularga yuzlanishdi. Muxbirimiz ikki ko'chani, ikki mahallani taqqoslagan va natijalarni o'zingiz ko'rasiz. Prezidentning 2018-yil 27-iyundagi farmonida 2018-yil hududlarida 2tadan 2019 va 2022-yillari kamida 3tadan mahallalar obod qilinishi belgilangan. Tayloq tumanining Nurli yo'l mahallasi 2018-yil obod qishloq dasturiga kiritilgan edi. Mahalla bugun toza ichimlik suvi bilan ta'minlangan, mahallada gaz va elektr bilan bog'liq muammolar ham bartaraf etilgan. Yo'llar esa asfalt qilingan. Mahalla binosi, mana hududdagi 25-bolalar bog'chasi, mana MTP. Qarang, 2 etajli qilib zamonaviy holatga keltirilib, ko'chalar asfalt qilinmagan, vodoprovodlar yo'q edi, svetlar vaqtiga muammo bor edi. Hozir shular muammo yo'q. Lekin Katta Qo'rg'on tumanining Qorako'lcha mahallasi haqida bunday deb bo'lmaydi. 2018-yil obod mahallaga tushdik biz. Hamma joyda qirdi, surdi, tekislaymiz, oqlamiz bor, asfaltimizni ham qirib tashladilar. Daraxtlarni qo'partirib tashladilar. Uyimizda olilarning masalan kam ta'minlangan qum to'kamiz, axay to'kamiz, qumshoq qilib beramiz, ular ham yo'q. Keyin ishchimiz bo'yicha sentralni yo'l, mahalla bo'laymiz qillalar, asfalt, shag'al, pag'al, hamma narsa qarochi aqqa ketdi. Bizani mana ko'rib turganlaringiz, obod mahalladan qolgan ish, na asfalt almashtirildi, na yo'limiz qilindi. Mahallaning bir qismida ishlar amalga oshirilgan, bir qismidagi fuqarolar esa biroz norozi kayfiyatda. Har bir ko'cha boshi kran chiqarib beramiz deb aytiluvdi. U narsa ham bo'lmadi, o'z suvdi. 50 ming so'mdan biz sotib olyapmiz. Nafaqat ichimlik suvi, ekin uchun ham suv muammo ekanligi aytilyapti. Ekin tekin qilaysiz, daraxt, paraq, mayda shuda qilaysiz. Hozir absolutni bir tomchi suv kirmaydi uyimizga. Lekin biz yer sog'ligida suvli qilib to'laymiz, lekin suv yo'q bizga. Mas'ullar biz dasturda belgilangan ishlarni amalga oshirganmiz deyapti. Endi ikkita maktab bor edi. 89-chi maktabga 180 o'rinli qo'shimcha bino qurib, eskisini kapital ta'mirladik. 37-chi umumta'lim maktabini to'liq kapital ta'mirladik. Mahalliy byudjetdan mablag' ajratib qisman shuni ham mahallani ham yangidan qurdik. U ham rejada yo'q edi. Ichki ko'chalar hozir 6,5 km ko'chasini asfalt qildik. 18 km 300 metr joyiga tosh sag'al to'shadik. Bitta artizon quduq qazdik. U yerda bitta qishloq emas, 3-4 ta qishloq. U 3-4 ta qishloq hammasini birdan qamrab ololmaymiz. Suvni mashinada tashib ichisharkanda mahallaning markaziga suvni olib kelib berganmiz. Agar hashar yo'li bilan tortsa biz ham qarab turmaymiz, yordam beramiz. Masalan, biz turbasini olib beramiz mayli. Turba olib beramiz, o'zimizda mana shu turba ishlab chiqaradigan korxonamiz bor. Shag'allashtirilganligi aytilayotgan yo'llardan yurib ko'rdik. Ehtiyot bo'lmasangiz yiqilasiz. Abdunosir Hamidov, Olimjon Rahmatov, Markaziy studiya, Katta Qo'rg'on tumani.